Dostlar, bugün zamanəvi oyunlar üçün ən optimal büdcə nəqro kompüter yığamız. Başladık. Uzun büdcədəki ən yaxşı qro Toreador 8 patoklu Core 3 Bridgeport 1000F-ni Maxxanin B660 chipsetli materinski plata soketiga o'rnatamiz. 8 GB-dan 2 3200 MHz-li DDR4 radiatorli tezkor xotiralarni o'rnatamiz. 16 GB bu же norma. Windows tizimini tez ishlashi uchun SSD, qolgan fayl pamoykalari uchun HDD-dan foydalanamiz. Protsessorga ishonchli G900 pastasini surtamiz. Komplektdagi box coolerdan uni sovutishda ishlatamiz. Materinski platani DeepCool MQ Brizon oq rangli korpusga o'rnatamiz. Sporkamiz yanada chiroyli ko'rinishi uchun podsvetkali kulerni o'rnatamiz. Cooler Master Elite 500 wattli ishonchli blok pitanyani korpusga joylaymiz. Palitning sifatli dual seriyasi RTX 3060 videokartasini o'rnatamiz. Rezultat ko'rib turganingizdek budget mikro kompyuterimiz tayyor. Bu kompyuter orqali bemalol zamonamizning eng chiroyli grafikli o'yinlaridan bahramand bo'lishingiz mumkin. Bu esa og'ir kundan keyin charchoq va stressni bartaraf etishning eng yaxshi usulidir.